Allohning oxirgi va mukammal dini, qiyomat kunigacha boqiy qolguvchi dini, barcha zamonlar va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatib beruvchi dini Islom tafakkur dinidir. Qur'oni Karim o'zining bir qancha oyatlarida siz bilan biz bandalarni tafakkurga chorlagan. Bu oyatlar juda ko'p. Biz namunaga bittasini o'rganamiz. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Inna fi xalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar laayatun liulil albab alladhina yadhkuruna Alloha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك الله تعالى bu oyati karimada aytibdiki albatta osmonlar va yerni xalq qilinishi yaratilishida kecha yu kunduzni almashinishida aqli bor kishilar uchun juda ko'p oyatlar, belgilar, alomatlar bordir. Osmonga nazar solib tafakkur qilsa, yerga nazar solib tafakkur qilsa, kecha kunduzni birdek almashib turishiga tafakkur qilsa, shuncha narsani yaratib qo'yishingda albatta bir maqsad bor, ortidan bir hikmat bor. Ana tafakkurni foydali bo'lishi uchun inson zotida aql va eng muhimi Allohning eslash, zikr qilish, yotganda ham, turganda ham, yurganda ham Allohning zikri bilan birga bo'lish lozim ekan. Haqiqatan har bir banda tafakkur qilsa, shunday bepoyon osmonni qayerdan paydo bo'lganligi haqida o'ylasa, undagi sonsiz, sanoqsiz planetalar, yulduzlar, yana boshqa narsalarni bir-biriga urushib ketmasdan bir xilda aylanib turishini ko'rsa, quyoshni ko'rsa, oyni ko'rsa, ularni tafakkurini qilsa, quyosh millionlab yildan beri ziyosini sochmoqda, bu ziyo hech kam qolmaydi. Bir xil vaqtda chiqadi, bir xil vaqtda botadi. Oy ham shundoq, yulduzlar ham shundoq. Bularni hammasi o'z-o'zidan bo'ldimi? Yoki kim qildi bularni? Yagona xoliq, mudabbir Allohdan boshqa hech kim bu narsani qila olmaydi.
Inson insof bilan o'zi yashab turgan yerga qarab nazar solsin, tafakkur qilsin. Yerni bunday holatda kim yaratdi? Undagi ajoyibotlarni kim paydo qildi? Qandoq qilib kecha-yu kunduz almashib turibdi? Bir soniyaga xato qilmaydi. Millionlab yillar aylanmoqda. Har yili faslni bir kunida, bir soat, bir daqiqa, bir soniyada quyosh chiqadi, tong otadi. Xuddi shundoq aniqlik bilan quyosh botadi, kech kiradi. Hattoki insonlar o'ta aniqlik bilan qilganmiz deb maqtanayotgan soatlarini har kuni yulduzlarga qarab to'g'rilashga majbur bo'ladilar. Bularni hammasi o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. Demak, insof bilan o'ylagan banda, tafakkur qilgan bandani qalbi larzaga tushadi. Qalbida kufr parchalanadi. Nifoq yo'qoladi. Qalbi poklanadi va Robbisini topadi.